Assalomu alaykum vatandoshlar, Kuykular. Bugungi reysimiz Toshkent Krasnodar, Toshkent Saratov, Toshkent Volgagrad chiqayotgan Primoy reyslar Abdusaqiy masjid oldidan masjid ko'rsatyapti. Ko'rib turganlar masjid oldidan Primoy kirasizlar. Primoy avtobuslarimiz yangi avtobuslarimiz qo'yilgan, konsert ham yo'llar ishlab turibdi. Primoy Toshkent Krasnodar, Toshkent Saratov, Toshkent Rostovdan Toshkent Volgagrad. Haftada 2 marta, seshanba va juma kuni sizlarga ichki sharoitlarni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turganlarda ichki sharoitlarni tayyor turibdi avtobuslarimiz, posадкада turibdi, konteynerlar ijratib qo'yganmiz. Biletlarim chiqsa muzdek o'tiradi, dajmas ssenalarimda yotib ketsa bo'laveradi. Bemalol televizorni qo'yib, millionni ko'rib ketaverasizlar, kuykalar. Yana yangiliklarimiz akalar 30-maydan gos usluga deyapti. Rossiya kirishingizdan oldin 3 kun oldin registratsiya qilishingiz kerak. Pasportlarni kirgizasiz. Gos usluga kirgizasiz. Sizga Rossiya kirish mumkinmi, mumkin emasmi? Ashlarda ham yo'qini bilsanglar bo'laveradi. Kimga shunaqa ishonchli nomlar kerak bo'lsa, ekranlarga yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shopir aka, qani Shopir akamiz? Mana Shopir aka nima deysiz? Nimaga? Nima deysiz mana? Haftada 2 kun seshanba juma kuni yetkazib olib boryapti 2 sutkada. 2 sutka. Bu yoqda yo'llarda bir qiyinchiliklar yo'q-a? Bo'ldi, mana aziz yurtdoshlar, ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilib, javob bilan qilaverasizlar.